Assalomu alaykum qadrli vohadoshlar. Surxondaryo viloyat arxiv hudud boshqarmasi tomonidan 2022 yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bugungi kunda viloyatimizda 10 davlat arxivlari hamda 6 shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari faoliyat yuritib kelmoqda. Viloyat va tuman davlat arxivlari tomonidan 2022 yil davomida 1 milliard 57 million so'm mablag' ishlab topilgan. Shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan 992 million so'm mablag' ishlab topilgan. Daromadlar asosan tashkilotlar hujjatlarini til ilmiy texnik ishlov berish, tartibga solish, meriya hujjatlarini tayyorlash, hujjatlarni depozitlarda saqlash, mavzuli so'rovlarni bajarish, turli interaktiv xizmatlar ko'rsatish hamda boshqa xizmatlar ko'rsatish hisobiga olingan. Ushbu arxivlar tomonidan 2022 yilda reja bo'yicha barcha ko'rsatkichlar bajarilgan. Shuningdek, arxivlarda hujjatlarning elektron nusxasini yaratish bo'yicha 11826 saqlov birligidan 1,445,647 dona sug'urta kadr yaratildi. Bu rejaga nisbatan 125%ga oshirib bajarilgan. Bugungi kunda davlat arxiv idoralari tomonidan arxiv ishini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Tarmoqni rivojlantirish bo'yicha arxiv ishi boshqarmasi tomonidan turli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Muntazam ravishda monitoring olib borish, yuqori yutuqlarga erishgan arxivlar rahbarlari hamda xodimlarni rag'batlantirish, direksiya yig'ilishlarida muhokama etish, chora tadbirlar belgilash va hokazolar shular jumlasidandir. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 21 fevraldagi 138 son qaror ijrosi bo'yicha yer ajratish qarorlari yuzasidan arxivlarga belgilangan topshiriqlar ijrosi o'z vaqtida bajarildi. Joriy yilda davlat arxivlari tomonidan xatodan o'tkazilgan jami qarorlar 99,455 tani tashkil etdi. Shu jumladan hokimlik qarorlari 96,249 ta, o'zini o'z boshqarish organlarining qarori 1,198 ta, kolxoz va sovxozlarning yer ajratish to'g'risida bayonnoma va buyruqlari 2,008 ta, xatlov natijasida aniqlangan qarorlarning jami 99,455 tasining elektron nusxasi yaratilib, jami raqamlashtirilgan kadrlar 457,987 tani tashkil etdi. Raqamlashtirilgan hujjatlarning elektron nusxalari tuman sektor rahbarlariga taqdim etilgan. O'ta qimmatli hujjatlarni aniqlash ishlari davom etmoqda. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari yuzasidan 2022 yil davomida davlat arxivlari tomonidan 21,971 ta murojaatlar ko'rib chiqilgan. Shundan 3,601 tasi mavzuli, 13,579 ta ijtimoiy huquqiy so'rovlar bajarilgan. Shuningdek, 15,516 tasi davlat xizmatlari markazlari orqali kelib tushgan, 6 tasi esa pochta orqali kelib tushgan, 6,449 tasi fuqarolar tomonidan bevosita arxivga kelib murojaat qilishgan. Barcha murojaatlar arxiv xodimlari tomonidan o'z vaqtida o'rganib chiqilib, javob berilmoqda. Bugungi kunda arxivlardagi barcha xizmat turlari joylardagi davlat xizmatlari markazlari orqali onlayn xizmat ko'rsatish tizimiga o'tgan. Onlayn xizmatdan foydalanib arxiv ma'lumotnomasini olishlari mumkin. Shu bilan birga Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 29 dekabrdagi 788 son qaroriga asosan davlat arxivlari o'quv zallarida arxiv hujjatlaridan foydalanish bo'yicha tadqiqotchilarga onlayn ruxsatnoma berish tartibi yo'lga qo'yilgan. Ushbu qarorga muvofiq aholiga qulaylik yaratish maqsadida arxiv hujjatlari, kitoblar va qo'lyozmalarni raqamlashtirish elektron nusxasini olish uchun yig'im miqdori kamaytirilgan. Shuningdek, davlat arxivlari o'quv zallarida ishlash uchun ruxsatnoma berish muddati 3 ish kunidan 1 ish kuniga qisqartirilgan. Viloyat arxiv hududiy boshqarmasi tizimidagi davlat arxivlarida faoliyat yuritayotgan xodimlarning 2023 yilda malaka oshirish rejasi ishlab chiqilgan. 2022 yilda barcha arxiv rahbarlari va xodimlari belgilangan reja grafik asosida o'z vaqtida malaka oshirish kurslarida malakalarini oshirib keldilar. Arxiv binolari qurilishi va rekonstruksiya ishlarini olib borish holati yuzasidan boshqarma va davlat arxivlari tomonidan arxiv binolarini kapital ta'mirlash va yangi bino qurish bo'yicha viloyat va tuman hokimliklariga investitsiya dasturiga kiritish uchun muntazam ravishda takliflar bilan murojaat qilinmoqda. Xususan, Jarqo'rg'on tuman davlat arxivida tashkilot va muassasalardan hujjatlarni qabul qilish uchun joy yetishmayotganligi sababli o'zining ishlab topgan mablag'i evaziga qo'shimcha saqlovxona qurildi. Hozirda ushbu saqlovxonaning ichki va tashqi fasad qismlarini bo'yash ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birga Denov tuman davlat arxiviga yangi bino qurib berish maqsadida davlat xususiy sherikchiligi asosida tadbirkor homiy sifatida jalb qilingan. Hozirgi vaqtda
tuman hokimligi hamda arxitekturasi bilan birgalikda tadbirkor kelishilgan holda yer ajratilib, loyiha asosida qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Ushbu yangi bino yaqin kunlarda foydalanishga topshiriladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lingizlar.